bir kitob o'qidim. Sarlavhasiz sen va sening haqingda boshdan oyog'i. Mazmunini yaxshi tushunmadim, ammo ko'z yoshlarining yo'qdir adog'i. Har varaq so'ngida cho'kaverdi tun. Har yangi varaqda porlar oftobing, balki men ming bora o'qishim uchun chiroyli yaratgan Alloh kitobing. Men qaytdim kitobning boshiga yana. Har bir misrasiga ketdim to'kilib. O'qilmagan betlar qalardagina o'sha sahifaning cheti bukilib. Kunduzlar qo'limdan qo'ymasdim bir zum. Yostig'im ostida tunlar kitobing, men undan o'qidim sevaman degan, hech kimga bermayman degan xitobing. Harflar tizilib dedilar bu chin. Ishon, so'zlarimga begumon ishon. Odamlardan ko'nglim qolib ketgan u, nahot kitoblar ham so'zlasa yolg'on. Bir kitob o'qidim,